Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Andijon viloyati Shahrixon tumani Tumor mahallasiga olib kelib o'rnatdik. Juda chiroyli chiqdi bu darvozamiz ham. Bu darvozamiz eniga 3,5, bo'yiga 3,45 razmerga o'rnadi. Общий summasi 9 200 000 so'mga olib kelib o'rnatildi. 1 kvadrat metri 880 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Darvozamizni materiallari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak, стойка lari 10 ga 5 швеллер bo'ldi. Ikkovi yoni tagi швеллер. Tepasi 10 ga 5 profil bo'ldi. Ichidagi profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da, listlari ikkilik listda bo'ldi. Mana, juda chiroyli, baquvvat darvoza bo'ldi. Замок lar har doim o'rnatiladigan zubur замок. Shu 5 ta kalitli zubur замок dan. Tepalari решётка bo'ldi. O'sha сетка qilib, ichkari sal yorug' tushadigan qilib qo'yildi. Ichidagi mana 2 ga 3 chaspaklari ham, arqon chaspaklari ham полный qalin стена da bo'ldi. Краска siga kelsak, краска lari мокрый asfalt, o'sha devo краска bo'ldi. Краска lari, xudo xohlasa, краска larga garantiya. Orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, orqa holatlari, orqalari ham tekis, плотный bo'lib, juda chiroyli holda o'rnadi. Darvozamiz центр затвор. Mana, ko'rishlaring mumkin, точный уровень da bo'lib, xohlagan joylarga to'xtaveradi darvozamiz. Hurmatli aka ukalar, qadrli obunachilar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Hamda kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Doim kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda ham краска sepish, o'rnatish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.